Haq so'zni aytsa, uni negativ deb qabul qilamiz ba'zi birimiz. Kimdir haqiqatdan ham to'g'ri gapni noto'g'ri deydi. Endi har xilda endi bu. Moskvadagi yurgan do'stlar, musofirlar, sog' bo'linglar, charchamanglar. Alloh rozi bo'lsin. O'sha o'zi Moskvadagi do'stimizni o'qib turib esimga tushib ketdi. Kecha bir do'stimiz video tashlagan ekanlar. Shuni ko'rib o'sha musofir yurtdagi do'stlarimiz bir ilm o'qish haqidagi, ilm o'qimagan odam qiynalishi, ilm o'qigan odam hayotda qoqinmasligi haqidagi ma'nodagi gapimizni musofir do'stlarimiz qanaqadir noto'g'ri qabul qilishganmi yo noto'g'ri tushunishganmi, yo men tushuntirishni bilmaganmanmi, bilmayman. Endi o'zida xabarlarim bor. Juda ham ko'p musofirlarga, ayniqsa jumada ham duo so'rashadi, duo qilamiz. Musofirlar ko'p duo qilamiz. Masalan, meni o'zimni yaqinimda agar musofir bo'lmasa-da, lekin hamyurtlarimiz bor. Tanishlar bor, do'stlar bor. Hammani safari doim bexatar bo'lsin deymiz. Xullas, musofir yurtda yurgan do'stlar mana o'sha Koreyaga bordik, ular bilan ko'rishgani Moskvaga bordim. Alloh nasib qilsa Amerikaga bordik, o'sha joyda do'stlar bilan, hamyurtlar bilan ko'rishib gaplashgani. Agar zarra misqol safarda yurgan odamlarga nisbatan fikrimiz chatoq bo'lganda u joylarga bormagan bo'lardik. Bilaks, biz hammalaringni eson-omon, o'ylaganlaringdan ziyoda xursand bo'lib, o'ylaganlaringdan ziyoda ko'p dunyo bilan, pul bilan o'z yurtimizga, oilalaringga qaytishlaringni biz Xudodan so'raymiz. Hech qanaqa, na'uzubillah, Xudo saqlasin, birovni haqorat qilish, birovni kamsitish, Xudoga shukr, o'zi odatimda yo'q bunaqa narsa, alhamdulillah. Shu bilan birga dinimiz qaytargan. Endi u gapni men eshitib ko'rdim, o'sha joyda mavizami haqiqatda bir qisqa gapirilgan, suhbat davomida gapirilgan bu. Uni ma'nosi shuki, mana ochig'ini aytganda, masalan, o'zim olsam, yaxshi o'qimaganligim uchun, yaxshi hunar olmaganligim uchun mana hozir yaxshi ishlarni qila olmayapman, ochig'ini aytganda, to'g'risi. Va shu bilan birga mana o'zimizni oilada, jiyanda, qo'shni, o'rtaq, tanishlarda bor. Haqiqatan ham masalan yoshligida o'yin, kulgi, unga bunga bekorchilikka berilib, yaxshi hunar olmagan, yaxshi ilm olmagan. Mana hozirda hayotda ko'p qoqinamizda shunaqalar. Shu ma'noda u yoshlarga aytilgan, ey yoshlar, o'qimasak shuna bo'lamiz, qiynalamiz, qoqinamiz degan ma'nodagi gap bu o'zi aslida. Bu hozir chetda yurib, ishlab yurgan odam degan ma'nodagi gap emas. Bu bag'ga olsangiz, ochig'ini aytganda o'zimni ikkita akam yaqinda safardan kelishgan. O'sha yerda ishlab kelishgan. Jiyanim mana bittasi ishlab keldi. Bu yog'iga oladigan bo'lsa-da, avvalo rizq, rizqi nasiba, kim rizqi qayerda, o'sha joydan oladi, unisiga gap yo'q. Lekin ochig'ini aytganda, mana men shu hayotda ko'p narsaga bilim olmaganligimdan, aqlim yetmay yoki qaysidir joyda qoqinganimdan aytamanki, bolalarim menga o'xshamasin deyman, ochig'ini aytganda. Mana shu yerda turganlar ham yoki musofirda keyin eshitadiganlar hamda mana o'ylayman, xo'p, sizni bolangiz sizga o'xshasinmi? Men shuni deyman-da, hech kimning bolasi bizga o'xshamasin. Hammamiz, birortamiz bolamiz bizga o'xshamasin. Bizdan yuksak bo'lsin, bizdan zo'r bo'lsin, bizdan yaxshi odam bo'lsin, bizdan ko'ra ilmli bo'lsin. Masalan, qiynalib yurgan odam bolangiz sizdek bo'lishini xohlaysizmi? Yo'q, albatta xohlamaysiz. Nima demoqchiman? Shuning uchun mana ochiq yana o'zimni misol qilib aytaman. Yana menga o'xshagan nechtasini misol qilaman. Bizga o'xshab shu yoshligida ilm o'qimay, maktabda o'qimay, hunar olmay, yoshligini bekor o'tkazsa, Mana tan olaylik, hayotda qoqinyapmizmi, qiynalyapmizmi? Qiynalyapmiz. Nimaga? O'sha bilim, hunarni zo'r olmaganligimiz uchun. Shu ma'noda gap xolos bu. Uni endi kim endi nima deydi? Payt poylab turgan odam yoki bir qanaqadir yomon fikrni bildirolmay turgan odamga qo'l kelishi mumkin bu. Lekin uni nima deydi? 4ta 5ta shunaqa yo g'arazi bor yoki haqiqatan ham noto'g'ri tushungan odamning gapi bilan bir haqiqat nohaqiqatga aylanib qolmaydi-ku. To'g'rimi? Bu yog'iga oladigan bo'lsa, bizni mana shu mana Instagramimizda adashmasam 60-70% musofirlar hamyurtlarimizda. To'g'ri gapda, doim shu mana kommentariyada ham musofirlar Koreyadan, Amerikadan, Moskvadan, attan battan mesela o'zlaring yozasizlarda. Biz sizlarga nisbatan hech qanaqa, alhamdulillah, qalbimizda hech qanaqa bir yo bir nafrat yo bir g'araz bunaqa narsa yo'q. Bag'iga olsa juda ko'plaring foydalaring tegayotgan joylaring bor. Ya'ni o'sha joyda chiroyli hunar olib kelayotganlar bor. Bu yog'iga olsa o'sha yerdagi chetda yurganlardan bizni yurtimizga qancha pul kiryapti ochig'ini aytganda. Bu yaxshi bir tomondan, lekin ochig'ini aytganda o'sha musofir yurtda yurganlar biz hammamizda bolalarimizni ta'limiga, tarbiyasiga e'tibor bersak, bizdan ham zo'r bo'lsin deymizda. Maqsad shu xolos. Faqat o'sha joyda kimdir noto'g'ri tushungan, shuni tema mavzu qilib ko'targan, shu bilan endi mavzu bo'lib ketib qoldi. Mayli endi kimdirlar ichidagi gaplarni gapirib olyapti. Mayli, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi fikr bildirganga ham, yomon fikr bildirganga ham biz assalomu alaykum deymiz. Alloh rozi bo'lsin. Bu man degani bo'ldi, bu to'g'ri odam, xatosi yo'q degani emas. Agar o'sha yerda fikrimiz haqiqatda xato bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin, xatoligini bildirgan do'stlarimizdan rahmat. Noto'g'ri tushunganlar bo'lsa, to'g'ri tushuninglar deymiz. Sizlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Faqat musulmonmiz, bir-birimiz bilan haligi nima deydi, xafachilik bo'lmasin. Mendan xafa bo'lganlar bo'lsa, xafa bo'lmanglar, rozi bo'linglar. Man kimnidir gapini eshitib men xafa bo'lgan bo'lsam, men mingdan ming roziman. Bir-birimizni koymaylik, bir qanaqadir tushunmovchilik sababli musulmonlar bunaqa bo'lmasligimiz kerak. Siz xato qilsangiz, man to'g'ri qabul qilib, uni sizni xatoyingizni to'g'rilayman. Xato qilsam, mana agar xato bo'lsa, to'g'rilayapsizlar. Siz noto'g'ri tushungan bo'lsangiz, uni noto'g'ri tushunmang. Bu yerda hech qanaqangi birovni kamsitish, paloni deng, po'kini deng degan narsa emas. Bu kelajak. Masalan, shaxsan man o'zimni bolamga shu gapni ko'p aytaman. Agar maktabda o'qishi, hunari yo bir ishida susaysa, sportida susaysa aytaman ochig'ida. Ey, kelajakda kim bo'lmoqchisan? Hozir tanlaysan. Bu ketishingda kim bo'lasan? Haqiqatda hamda o'qimasa, pokiza yo'lda yurmasa, chiroyli hunar olmasa kim bo'ladi kelajakda bolalarimiz? Shuning uchun mana azizlar, yana qayta aytaman, sizlarga men do'stona fikr bilan aytaman. Noto'g'ri ma'noda qabul qilmanglar. Mana o'shalarda yurib, mana ota-onadan uzoqda, vatandan uzoqda, yaqinlardan uzoqda yuribsizlar. Ilohim kelinglar, bolalarimiz shu sizni bolangiz, mani bolam shu bizni bag'rimizda, ota-onasini bag'rida, shu yerda ilm o'qib, hunar olib, bilim olib, zo'r bo'lib yursa yaxshi-ku. Shu ma'noda aytilgan gap. Endi menga adashmasam ikkita rolik tashlashdida. Mayli endi nima deydi? Bunday ko'rib turib noto'g'ri qabul qilish shekilli bir joy kelganda gapiraman dedim. Mana endi hozir Kosonsoyga, Namanganga Kosonsoyga chiqib ketayotgandim. Hozir bir yarim soatlarda chiqib ketaman. Keyin hozir vaqtim bor ekan, bir прямой qilay deb прямой da shuni aytdim-da sizlarga. Sog' bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin. Mayli, o'sha bizni noto'g'ri tushunib, noto'g'ri qabul qilganlar agar musofirda yurgan bo'lsalaring, Alloh salomat qilsin, ishlaringga barakot bersin, rivoj bersin, Xudoni panohida bo'linglar, ilohim. Shu bilan birga hali ba'zi bir qatlardadir o'qib yo'lini topolmagan odam bo'lsa, bu degani unutmanglar, bu o'qigan ilm inson hayotida asqotmaydi degani emas. Bo'lishi mumkin, masalan, 100 tadan 2-3 ta odam qatlardadir o'qib, institutlarda o'qib, Xudodan bo'lib ishini topolmagan bo'lishi mumkin. Mumkin bo'lishi. Lekin payg'ambarimiz aytganlar, xo'p, mani qo'ying, boshqasini qo'ying. Al-ilmu izzud dunya va sharaful axira deyilgan. Ilm dunyoda azizlik, oxiratda sharaf deganlar. Payg'ambarimiz gaplari. Unutmanglar shu narsani. O'qigan inson kam bo'lmagan, kam bo'lmaydi ham inshaalloh. Allohdan yana so'rayman, zurriyot avlodlarimiz, o'g'il qizlarimiz bizga o'xshamasin, bizdan zo'r bo'lsin, bizdan bilimli bo'lsin, bizdan taqvodor bo'lsin, bizdan yaxshi topadigan bo'lsin, bizdan ko'ra saxiy bo'lsin, bizdan ko'ra ko'p xalqiga, vataniga, diniga xizmat qiladigan bo'lsin. Musofirdek do'stlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Allohning panohida bo'linglar, charchamanglar, bor bo'linglar. Ilohim xursand bo'lib oila bag'riga kelishlarni Alloh nasib qilsin. Ilohim kamchilik ko'rmanglar, zarar ko'rmanglar. O'sha joyda Allohning panohida bo'linglar. Bizni yaxshi ko'rganlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Bizni yomon ko'rganlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'lasizlar. Alloh rozi bo'lsin, charchamanglar. Rahmat hammalaringga.